Tezkor va muhim yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq kanalimizga podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xushxabar: O'zbekiston fuqarolariga avtomobil oynalariga quyoshdan himoya qiluvchi plyonka yopishtirishga ruxsat berildi. Ma'lum bo'lishicha, avtomobil oynalariga quyoshdan himoya qiluvchi plyonka yopishtirish yo'l harakati qoidalarini buzish hisoblanmaydi. Bunday plyonkalarning yorug'lik o'tkazuvchanligi 70% dan kam bo'lmasligi kerakligini yodda tutish kerak.